Xo'sh, borib, вообще barg'ov bo'lmayapti, xo'p. Ha, xo'tkvoy, ketdik unda qani. Xicho! Xichu, xo'p. Daryo toshqin, suvlar to'lqin. O'tolmayman, yor, yor. Safari juda uzoq, o'tolmayman, yor, yor. Eshagim og'ir, yugura olmaydi. 1 kilo kartoshka yeb semirib ketgan. Xichu! 2 hours later. Voy, zo'r bo'lyapti. Voy. Ma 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 ol mening o'zimning xo'tikcham, ol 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 ol. Ilakam, ilakam keladi deyman. Ovoz chiqdi qani? Borib ko'rishib kelaychi. Ol ol lavashdan ye, ol ol lavashdan ye, ol. Barchaga salom do'stlar, sizlar bilan Alvin Minecraft. Ol ol lavash ye, ol ol ol. Aka, Ol, ho. nima qilyapsiz? Eshagimga lavash beryapman. Kim bu? Ye bu Lamborghini oti. Haydab kelay. Ye ye bu lavash yeyapti. Qara sen yemagan narsani yeyapti. Yo'q, menga bering, bering, bering. Ha, bitta tishlab bo'ldi. Men yeysam. Sen yemagan narsani yeyapti, ko'ryapsanmi? Sen Mayli, yuring, oyligimizni olib kelaylik. Aha, Bugun ma ma 30 ma yeb tur ol. Ha, ketdik ketdik ketdik. Bugun bir kun ketdik. Ilaka ish. Man sen ko'rasan merdanchi, sen ko'proq o'ylab beraman, ko'rasan. Ko'ramiz. Ish. Mer aka, assalomu alaykum, qandaysiz? Qancha oldingiz? Qandaysan, Alvin, yaxshimisan? Ha, yaxshi, yaxshi, cho'tan. Eshagimi? Ha. Ey, ko'chani topib oldim, boqib oldim. E, durak. Qandaysanlar? Короче, bugun nasirimiz bor. Men senga Alvin bir sal kezaman o't. Ila, senga ham. Ber, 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 короче. Короче. Mayli, chiqib tura Qizingiz qoling. yoqtirib qo'ydim-da, короче, menga berasizmi? Nima deyapsan, ey? Senga pul yo'q. Buni qalmoq bilan kallasi tutib qo'yaman, tushundingizmi? Menga pul kerak emas, Menga man bittasini Lamborghini bering. bor. Bittasini bering. Nima beraman? Qalmoq. Gapimga atak ahamiyat qilma, u qizni o'zi bir g'irt badbashara, просто qishlog'i egallab olish niyat. Ya, durak. Bo'pti, men endi bir borib kelay, anu nima qalmoq kerak bo'lsa. Men baliq tutishga bordim bu eshak joyidan, anu Lamborghinimda. Xullas, lavash yemabdi, men o'zim yeyolay. Ey, jinni tishlagan edi. Sekin o'g'irlaymiz. Xicho! Bo'pti, Alvin. A, bo'pti, ilaka. Uchastkaga borib kelay, ishlab oldi. Xicho! Jinni o'qiyapman ham, e? Mayli. Oylik oldik. Oylik oldik. Endi oyligimizga nima qilsam bo'ladi ya, oyligimga nima olsam bo'ladi? Ну, bizlar qishloqda нормальный bironta magazin ham yo'q, bironta texnika magazinlari. O! Menga zo'r ideya keldi. Olib qo'ydingmi, to'lab qo'y bankidan, anaqasidan, marketidan anaqa zakaz qilaman, soat. Давай. Так, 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 так. O, ana zakaz qildim. Ana endi bir yarim soatlarda keladi dedi. Yarim soatda kelaman, mayli endi man jicha aylanib kelay. Olvin! Ha? Yaxshimisiz Toshmat aka? Yaxshimisan Olvin? Ha, ha, yaxshi. Yo, qara Olvin. Bilasan, bu yerda yozim bor, shuni, shuni skladga olib borib tashlagin. Nimani? Mana shuni artolog'ini. E, bo'ldi, bo'ldi, mayli. Yozib berdimi meni? E, nima bo'lsa hamda nima zo'rla qilib yuribdi nima? Alo, rahmat от души. Ha, bo'ldi, bo'ldi. От души degan so'zni qayerdan o'rgandingiz? E, shu o'g'lim aytaveradi, aytaveradi. Nima degani deb so'radim bir kun. E, mayli. Ya onasini yemsa bu zakaz qayga ekan, ha, topolmayapman, ey. Bu zakaz qayga ekan, ha? Так, так, так. Aha, mana shu qishloq, o'zimizni qishloq. Kim Zakaz berdi gapiryapti? ekan buni, ha? Ha, ha. Lekanmi? Bo'ldi, bo'ldi. Mayli. Man mana shu yerda dedim, bu yangi sklad, shuning uchun ichiga narsalarni to'ldirib qo'ygandir-da, men shunga to'ldirib qo'y deb Toshmat akaga aytdim, lekin Toshmat aka menga aytyapti. Mayli endi. Hali katta bo'lganimda menga ham shunday yordam berar kimdir. Ey, nima qo'ymayapti energiya? Mana, нормально. Bo'ldi. Mana shu yerga, mana shu yerga, и mana shu yerga, mana shu yerga, mana shu yerga bo'ldi. Ey. Xullas bo'ldi. Зато to'ldi, mani oyligim tushdi endi. Narsa zakaz qildim, qachon kelar ekan? Alvin, zakazingni olib keldim. Qanday zakaz? Men eshakda ana qilyapman, nima deydi? Yandex. Lamborghini'dan. Ha, zakazingni olib keldim, mana zakazing. Qani? Mana. Qani? Mana. Qo'lidan O'zing aytibsan, sovut deb. Zakaz Alvin uchun sovut narxi 30 da. Bo'l, bo'l, men yana klientlar kutyapti. Tushundiramsiz? Men sovut zakaz qilmaganman. Mana zakazda sovut urilgan, mana qara. Oy, jinni. Man soat Qara, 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 qara. Soat Qara, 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 nima qara. bo'ldi? Yo, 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 mana. Mana zakazda soat nomli sovut zakaz qilingan. Mana ko'r. Shunaqasi ham tushib ketdimi? Ha, soat Ikkinchi nomli bo'libchi. Oldingi to'lab qo'y bank ana marketida narsa zakaz qilmay, uni banki yaxshi edi. Nima qilaymi man buni? Bu zumradli sovut, bu almazlikdan zo'r. Nima qilay endi buni? Puli to'la, man отказ bosolmaysan, отказ bossang. Отказ bosdim man. Отказ bossang 38 yevro to'laysan. Men buni olib ketaman. Jinniroqmisiz? Yemagan somsaga pul to'layman. Ya shunaqa nomli bank kompaniyani. Oldingi to'lab qo'y marketi musurga Yo, ekan. uni olib ketaman 38. Bo'ldi, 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 bo'ldi. 30. Aniq zumradmi hamma? Ha, hamma yoq zumrad. Kiyib ko'rsataymi? Yo'q, yo'q qoling. Men nima unaqa zakaz? Ikkita zumrad ber, ana unga yo'l kirib puli benzin, ana uni nima deydi, benzindaman-ku. Qo'lingda. Ber, benzindaman-ku. Ay, ikkita. Ey, Ishagimga olib olma beraman. Nima ikkita narsaga qanchaga qo'yasizlar benzinni? Olma beraman eshagimga, qon ochdi. Men bitta. Ikkita ber. Bittasi o'zimga, bittasi o'zingga. Ha, bo'ldi, ana mujik. Ve ishga ketdi. qo'shilib o'zim ishim. Lamborghini, xichu. Men bunaqa narsa zakaz qilmadim. Nima bu? Sovut haqiqiymikin? Hammasi zumraddanmikin? Tuyak zo'r narsa ekan, lekin isitvormas ekan ham. Ye, bola, men qaraylik kiyganim, lekin ko'zim jicha yopib qo'yapti. Mayli, mana u nima edi? Lekin isitvormas ekan ham. Ana zombi pombimi, creeper, creeper, skelet, skeletmi kelib qolganda shappa xishing etib ko'ziga tiqib qolaman. Mana shuni. Ha, keyin bitta ursam boshim bilan sinib ketyapti hamma yog'i. Mana eshikni to'rmay sindiryapti. Kim hansirayapti? Yugur, yugur, yugur. To'xta, to'xta. Uzunmi? Hadi to'xta. Hadi. Ha, Ustini yech. Nima yechaman? Yech. Yo'qolingda. Ey, nima yechaman? Ustini yech bo'l. Adashib, adashib, adashib. Soat zakaz qilgan ekansan. Soat nomli soat zakaz qilgan ekansan. Mana soat. Yo'qolingda. Men buni admin qilganman men. Buni buni olganman men. Abi, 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 yo mana mana haydab olishgan ishdan. Iltimos, abi, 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 olgin, olgin, olgin. 400 ga deb haydab yuborishni Yo, yo'qolingda. abi, bergin. Yo'q, Abi, puling qayerda? qo'limda. Abi, ustidagini yechgin. Yechmayman. Yechgin deyapman. Yechmayman. Mayli, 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 tekinga beraman. 1000 dollar bersiz keyin yechaman. Tekinga beraman soat. 1000 dollar bersiz keyin Soat yechaman. tekinga beraman. 500 dollar bersiz keyin yechaman. Soat tekinga beraman. 1000 dollar bersiz keyin yechaman. Soat tekinga. Hozir yana shunday turursangiz hozir 20 ming dollarga almashadi. Soat tekinga beraman. Men sizga 1000 dollar bersam O't keyin. beraman, yech. Yo'q, avval bering. Yech. Men Ya, ishonmayman, bering. san olib ketib qolasan. Men surib olaman. Hatto olib qo'yaman. Bo'ling, 1000 dollar bering. Bo'ling. Hozir men Toshmat aka chotdan. Yech. 1000 dollar bering deyapman. Yech. Yech. Bo'ldi, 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 bo'ldi. Yech. Hozir, hozir ichkarida yechib Yech. chiqaman. Yech. Uyalmaysiz, boring. Yech. Boring deyapman. Tezlash. Tak, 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 bu 38 ming o'zimga qolsa, soatdan ham pulini olsam, tak foydaga kirar ekanman. Bo'ldi, bo'ldi. Bo'ldi, hozir yechib bermasam, hozir endi meni militsiyaga berib olmasin. Mana aka, mana remishogi bilan. Короче, mana bu yerga qo'yaman. Buni bu yoqqa, buni bu yoqqa, buni bu yoqqa. Ana, yechib oldingizmi birpasda? Mayli. Bo'ldi. Soatni bering endi. Ha, soat pulini to'la. Xo'p, bering. Mana 10 ta zumrud. 10 ta. Ber, bersangiz. Men. Ey, ey, soat tushdi. Soat tushdi. Bering, bering, bering. Bo'ldi, charchamang, siz buni aniq qilganimdan xursandman. Tak eshagim qani mana? Men kiydirib. Hozir nima bo'ldi? Soat pulini berdim, soat topib ketdi, soatni ham olib Ey! Eshagim to'xta! Xo'ja ish bajarildi, kiydirildi. Ha, bo'ldi, tez-tez. Va! O'lib ket, ey, killerman, ey. Uraman, ey. Uni eshagiga sani. O'lib ketay. Mana narsamni kuydirib ketmoqchi o'zicha. Ye, soat ham menga qoldi, hamma narsani qaranglar. Qaranglar, men sizlarga такой kiydirish, kiyinishni o'rgataman. Ko'ryapsizlarmi? Endi mayli, hamma narsasini kiydirdim. Mani kiydirib ketavermoqchi. Mana ammosi ham qolmadi. O'qi ham qolmadi. Mayli, yerga solib qo'yay endi. Oh, bunisi qolib ketyapti, shu turmasi. Mayli. Bo'ldi. Короче, hammaga hay bo'lsa, sizlar bilan men Minecraft bo'ldim. Videomiz yoqqan bo'lsa, like bosinglar, komment yozinglar. Tezroq 1000 ta bo'laylik, ey, jigarlar. Tez 1000 ta bo'laylik. Hammaga xayr.